Mercedes 203 W, motor 112, 206 объем. Qidirayotgan va so'ragan aka ukalarimizga стальной rangida zo'ri chiqdi. Buni narxini bo'lishi 7,5 ming qilib beramiz dedilar. Okalar, Mercedes W203 qidirayotgan va so'ragan aka ukalarimizga shunday yuborib qo'yinglar. Joninglar sog' bo'lsin. 2004 yil, пробег i 240 ming. Mana shu yerda qirilgan joyi bor ekan крыло bilan, lekin краска lari top toza, bu yoqlari zo'r, holatiga gap yo'q. Yana ustinglar bilan bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. Holat yaxshi ekan. Yaxshi okalarim, motor ходовой larda umuman ish yo'q dedilar. Video kameralari bor. Hop, to'rtta yumshoq, yaxshi balonlarda, diskasi zavod, salon holatlari, salonlari ham yaxshi ekan, lekin mashinaga ham bitta qarab yuborasizlar. Hop, salonlari zo'r turibdi, yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim. Yaxshi ko'ringlarda, чехол iga rechpet. Bu yoqlarda hop, qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q. Holati zo'r, без люк. Hop. Mercedes W203, 2004 yil, motori 112, 206 объем. Buni narxini bo'lishi 7,5 ming qilib beramiz. Bosinglar, akalarim.